Bizni firmamızda qiladigan ishi bu dünyadaki tajribani O'zbekistondan olib kelish. E'tibor beradigan bo'lsangiz ham bir tomondan xalqaro moliya institutlari o'zimizdagi investitsiya kompaniyalari vakillari o'tirishgan bo'lsa bir tomondan mana o'ng qo'limda demak parlament vakillari, vazirlar mahkamasi, hukumat a'zolari, vazirlik idoralari va ularning orqasida bizni davlat aktivlarini boshqarish agentligini hamma rahbar xodimlari asosiy ishi bajaradigan bizni xodimlarimiz. Bular ham mana shu jarayonda bir narsani tushunib yetsinki, mana shu oldimizda turgan juda ham katta ishlar bu yuzaki emas. Chuqur o'ylangan va aql bilan olib boriladigan ishlardir. Biz yana bir marta tushunib yetamizki, mana shu birinchi navbatda hozir davlat korxonalarini isloh qilish bo'yicha strategiyani qabul qilinganligi bu dastlabki qadamlarimiz. Albatta biz juda ham chuqur tushunib turibmiz. Bu davlat mulkini boshqarish to'g'risidagi qonunni qabul qilinishi, xususlashtirish to'g'risidagi qonunni yangi tahrirda adashmagan holda, chuqur o'ylangan holda qabul qilinishini va shu asosda keyingi shaxdam qadamlarimizga o'tishimiz kerakligini tushunib turibmiz. Shuning uchun ham mana shunday bir muhokama paneli tashkil etilganligi yana bir marta hammamiz yo'limizni aniqroq bilib olishga xizmat qiladi va men bu yerda ishtirok etgan barcha ma'ruzachilarga o'zining fikrini bildirgan hamma ishtirokchilarga katta rahmat aytaman va ushbu xalqaro forumdan katta bir yut bilan oldimizda turgan katta bir vazifalar bilan o'zimga shu narsani qabul qilayapmanki hali yana qiladigan ishlarimiz ko'p ayniqsa har bir qadamimizni shaffofligini, ochiqligini ta'minlash masalasida ayrim holatlarda mana shu ochiqlik, shaffoflik to'g'risida ham gap ketganda buni ham yana tushuntirib aytishimiz kerakki, hali ko'zga ko'rinarli bir real ishlar qilganimiz yo'q. Hammasini ochiq, oydin, shaffof qilamiz, lekin qadamda qadam to'g'ri yo'lni tanlagan holda hammasini ochiq oydin har bitta qadamimizni ochiq oydin aytamiz va agar bizni veb saytlarni Telegram kanallarni, Facebook kanallarimizni kimdir kuzatib turadigan bo'lsa har bir qadamimizni biz ommaga e'lon qilib boramiz va bu jarayonda davom etamiz. Shu ma'noda bugungi xalqaro forumga juda katta qiziqish bo'lgani bizni juda ham ko'nglimizni ko'tardi. 400 dan ortiq qatnashchilar qatnashdi. Bevosita 300 ga yaqin qatnashchilar onlayn aloqaga chiqishdi. Juda ham biz xursandmizki, The Economist, Financial Times, Bloomberg va Reuters kabi xalqaro matbuot korxonalari, kompaniyalari ham mana shu bizni xalqaro forumimizni kuzatib turganligidan juda ham biz minnatdormiz ularga va mana shu yerda muhokama qilingan masalalarni ommaga yetkazishda yaxshi maydon bo'lib xizmat qiladi deb o'ylaymiz va bevosita bugun o'zimizni mahalliy ommaviy axborot vositalarini kuzatishdi va bevosita bu yerda o'tirgan hamma mutaxassislardan, ekspertlardan savol javoblar qilishdiki, o'ylaymanki ko'p savollarga o'zimiz to'g'ri javob topdik deb o'ylaymiz va yakunda hammaga katta rahmat aytish bilan birga mana shu kelgusidagi ishlarimizni ham sizlar bilan maslahatlashgan holda birgalikda bir
xato qilmagan holda ishchi tashkilaymiz deb mana shu forumni yakunlashga ruxsat berasizlar va hammadanni mana shu yakuni bo'yicha o'z fikrlarini kerak bo'lsa, ya'ni kimdir qandaydir fikrlar bo'lsa, yozma ravishda berishni so'rab qolamiz va biz o'z ishimizda buni o'rganib bir foydali jihatlarini olamiz. Albatta, Jahon bankiga va boshqa xalqaro moliya institutlariga katta rahmat aytamiz. Bevosita mana shu forumni shunchalik tashkillashda ishtirok etgan barcha shu Jahon banki komandasiga o'zimni chuqur minnatdorchiligimni izhor etaman. Hammaga katta rahmat va hammadanni mana shu kechki fursatga taklif qilaman. Katta rahmat.